Assalomu alaykum, hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Men Fazliddin Shohobiddin olib, sizning tashabbusingiz bilan yosh kadrlardan samarali foydalanish maqsadida 86 oliy ma'lumotli imom mualliflarini ichidan tanlab olingan 10 imomni biri va bu Omina masjidiga imom xatib bo'lib kelganimga hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Kelganimdan buyon halovatim yo'qoldi. Qaysi ma'noda? Shu ma'nodaki, endi men siz bilan xalq o'rtasidagi vakilman. Mamlakatimizni xalqni dini erkinligida konstitutsiyamizga zid ravishda ta'qib ostiga olinishligi, konstitutsiyamizga vijdon erkinligini qonun bilan himoyalanganligini hammamiz bilamiz. Islom dinida voyaga yetgandan so'ng erkaklarni soqol qo'yishligiga buyuradi. Hijob deb hozirgi kunimizdagidek hijoblar tushunilmaydi aslida. Hijob umuman boshdan oyoq yopiladigan narsa. Biz hijobni chetga surib, oddiy so'z haqida fikr yuritishimiz kerak. Ro'mol, oddiy ro'mol. Boshni va bo'yinni yopib turadigan ro'mol haqida gap yuritaylik. Mana shu ro'molni biz hijob deb juda ham ko'p qo'rquvlarni, vahimalarni yuzaga keltiryapmiz. Aslida bu hijob emas, bu oddiy ro'mol. Bu ro'molni ham agar o'rashlikni agar biz man qiladigan bo'lsak, unda Allohni buyurgan buyrug'iga qarshi chiqqan bo'lib qolamiz. Agar islomdagi ba'zi bir narsalarni tushirib qolib, unga amal qilib, biz islomdan Imom Buxoriylarni, Imom Termiziylarni kutib qoladigan bo'lsak, bizga islom hech qachon bunday ulamolarni qaytarib bermaydi. Biz vijdon erkinligi bo'lsa bas, islomiy davlat quramiz degan nazariyadan yiroqmiz. Kim islom davlati tuzamiz degan bo'lsa, ana shu iddao, insonning iddaosi umuman zamondan ortiqqa qolganligini bildiradi. Ana shunday kim islom davlatini quramiz degan odam bo'ladigan bo'lsa, men birinchi bo'lib aytaman. Qaysi zamonda yashayapsan degan savolni beraman. Men tavakkalga qo'l urdim. Men hayotimni xavf ostiga qo'yib, sizdan xalqning umidsizlanib qolishidan va sizni o'zingiz bilmagan holda sizning nomingizdan xalqingizga qilinayotgan noqonuniy harakatlardan ogoh etishlik uchun bu ishga qo'l urdim. Yoningizda yurgan ulamolardan birortalari sizga qiyomat kuni borligi va u kunda podshohlarga to'g'ri yo'l ko'rsatmagan ulamolar Allohning huzurida qanday tang holda qolishligini eslatmayaptilar.